Koronavirus musulmonlar ibodatini ham o'zgartirdi. Ba'zi davlatlar, xususan Saudiya Arabistoni masjidlarini ochmoqda. Lekin keskin cheklov va qoidalar ishlaydi. Namozxonlar orasida masofa saqlanadi. Tahorat olgan bo'lsangiz ham masjidga kirish uchun qo'lingizni antiseptik bilan tozalaysiz. Alhamdulillah, min al-fajr al-yom sallana fil masjid. Masjidda namoz o'qiganda odamlar orasida masofa saqlanadi. Yuzingizda niqob bo'lishi kerak. Har kim o'z joy namozini keltiradi. Janozalar ham o'zgarmoqda. Covid qurbonlarini yubish va dafn etishni endi mutaxassislar bajaradi. Eng yaqin insonlargina qabristonga borishi mumkin. Haj marosimlari ham bu yil boshqacha bo'ladi. Faqatgina Saudiyada yashayotgan musulmonlar haj qila oladilar. Shunda ham cheklangan miqdorda. Chetildan hojilar kelmaydi. Ko'p millionli Tirband va Gavjum haj ziyoratlari o'tmishda qolgandik. Hech bo'lmaganda toki koronavirus vaksinasi va yoki dorisi chiqmaguncha diniy marosimlarda ham turli cheklovlar saqlanib qolaveradi.